Zangiotadagi shifoxona bilan bog'liq yana bir holat. Ya'ni ushbu tibbiyot muassasasidan chiqadigan tibbiy chiqindilarning Chirchiq daryosiga tashlab ketilgani mavzusi ham jamoatchilik e'tiborini tortib, ijtimoiy tarmoqlarda ko'plab muhokamalarga sabab bo'lgan edi. Bu haqda dasturimizning kechagi sonida sizga ma'lumot berib o'tdik. Ushbu mavzu bizning e'tiborimizni Chirchiq daryosidagi holatga qaratdi. Afsuski, bugun u yerdagi vaziyatni, ekologik vaziyatni yaxshi deb bo'lmaydi. O'rganishlarimiz davomida ma'lum bo'ldiki, Toshkent viloyati hududida joylashgan ayrim sanoat korxonalaridan chiqadigan chiqindilar, zararli moddalar Chirchiq daryosiga borib quyilar ekan. Xo'sh, qanday qilib bunday ishga qo'l urilmoqda? Mas'ullar nega jim? Muxbirimiz Ixtiyor Siddiqov tayyorlagan tahliliy reportajni tomosha qilamiz. Zilol suvni mana bunday qizil rangda ko'rish juda ham achinarli holat, ayniqsa u o'zidan badbo'y hid tarasi. Biz ayni daqiqalarda Qibray tumanidagi ayrim sanoat korxonalaridan chiqaruvchi oqova suvlarining rangiga guvoh bo'lib turibmiz. Bu suvlar to'g'ridan to'g'ri borib Chirchiq daryosiga quyiladi. Bu qushlar Chirchiq daryosidan ozuqalanib o'rganib qolgan. Ularning orasida hattoki qizil kitobga kiritilgan noyob turlar ham bor. Ammo ayrim korxonalar chiqarayotgan zaharli moddalardan iborat bo'lgan suvlar to'g'ridan-to'g'ri ana shu daryoga borib quyilmoqda. Ushbu daryoda ovchilar baliq ovlaydi, chorva suv ichadi, aholi undan har doim foydalanadi. Qo'yingki, kimyoviy elementlarga to'yingan suvlar tiriklikni zaharlab kelmoqda. Xo'sh, shaharliklar kvartiralari va korxonalardan chiqqan oqova suv qayerga boradi? Toshkent kabi zamonaviy va rivojlangan megapolislarda oqova suvlar tozalanib, shundan keyingina daryo va anhorlarga chiqarib yuboriladi. Ammo biz ko'rib turgan manzaralar esa tamoman aksini ko'rsatmoqda. Suvni buvangi davlat standartlariga to'g'ri keladi. Yo'q, to'g'ri kelmaydi. Bu suvni tashaganda oqova suviga tiniq bo'lish kerak, krasitili bo'lmasligi kerak. Suvlarning rangi bunaqa holatga kelishining sababi bizarda Chirchiq shahrida tekstillar ko'p bo'lgani sababli shunaqa holatga kelib qolgan. O'sha tekstillar mana shunaqa rangli suv tashiydi. Suv oqova mutaxassislarining fikricha, ular daryoning ifloslanishida aybdor emas. Hamma gap korxonalarda tozalash inshootlarining yetarli yoki mavjud emasligida. Ammo ana shu jamiyat oqova suvlarining laborator tekshiruvlarini o'tkazadi. Nahotki ularda iflos suvlarni qabul qilmaslik bo'yicha vakolat berilmagan bo'lsa. Faqat shu kompensatsiya to'lovlarini tarqatamiz. Boshqa chora ko'rganimiz yo'q lekin. Davlat monitoring kuzatuviga ko'ra, yirik sanoat ishlab chiqarish korxonalaridan tabiiy muhitga va kommunal oqova tozalash tizimiga yiliga o'rtacha 140 million metr kub miqdorda oqova suvlar tozalanmasdan yoki yetarli darajada tozalanmasdan tashlanmoqda. Bizning kamchiligimiz Chirchiq filiali suv oqovining kamchiliklari ham bor. Ana nima deydi, qat'iyatlik yo'q balkim. Eng asosiy muammo ana shu bo'yoq, bo'yoqlarni tozalash. Bizani 75-yilda qurilgan suv oqova tozalash inshootimiz bo'yoqlarni tozalashga o'sha 75-yilda qurilgan mo'ljallanmagan. Chirchiq daryosining bugungi holatiga sabab bo'lgan korxonalar faoliyati bilan ham tanishib chiqdik. Ayni paytda Chirchiq daryosini qizil rangga bo'yagan suvning markazida turibmiz. Ko'rishimiz mumkin, bu yerda mexanik tozalash ishlari amalga oshirilmoqda, lekin bu usul kimyoviy moddalarni, kimyoviy cho'kindilarni saqlab qolish uchun 100% natija beradi degani emas. Korxona mutasaddilari bilan suhbatimiz chog'ida ular aytishdiki, yaqin kelajakda, ya'ni 2021 yil yakuniga qadar mana ko'rishimiz mumkin, mana bu hududda kimyoviy tozalash inshootlari quriladi va u suvni 95% tozalash imkoniyatini beradi. Bugungi kunda biz umuman yangitdan bir tizim yaratyapmiz korxonamizdagi. Buki bugungi kunda Amerika Qo'shma Shtatlarining texnologiyasiga asoslanib yaratilgan suv tozalash tizimi. Bu tizimni umumiy qiymati 3 million dollardan ziyod loyiha qiymati. Biz ushbu suvni shunchalik yuqori darajada tozalab, bu suvni biz qaytadan ishlab chiqarish jarayonimizda yana bir marotaba ishlatishga yaraydigan kimik va texnologik jihatdan tozaligiga erishgan holda biz qaytadan ishlashga jo'natamiz. Yurtboshimiz tomonidan berilgan bir topshiriqqa asosan respublikada joylashgan birinchi, ikkinchi toifali yirik sanoat korxonalaridan chiqayotgan oqova suvlarni ularni atrof muhitga qanday ta'sir qilishini o'rganish va ushbu korxonalarga belgilangan tartibda
hamkorlikda lokal oqova tozalash inshootlarini qurish bo'yicha topshiriq bo'ldi. Hozir biz bu bo'yicha ishlarni amalga oshirdik va O'zbekistonda joylashgan 240 ta korxonalarni dastur shakliga keltirib, hukumatga kiritdik. Daryolar qadim-qadimdan insonlar uchun tirikchilik makoni bo'lgan. Ajdodlarimiz bejiz suv bo'ylarida qo'nim topishmagan, chunki suv har doim har qanday tiriklik uchun ozuqa manbai bo'lgan. Shunday ekan, tabiatni asrang. Ixtiyor Siddiqov, Husan Jumanazarov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun.